Chilonzor Kattaqani mahallasidan sizlarga hammaga yoqadigan zo'r kottej ko'rsataman. Qani, ketdik. Niyat qilgan barchaga kamida xuddi mana shunday uylar nasib etsin deb qolgan holatda uyimizni обзор ini birgalikda ko'rib o'tamiz. Uyimiz ikki qavatdan iborat. Kirishimiz bilan chap qo'lda oshxonasi, remontlari bilan birgalikda to'g'rida yana ikkita xona, xohlasanglar детский, xohlasanglar спальня xona sifatida ishlatsanglar bo'ladi. Ko'rib turganinglardek, ikkinchi xonamizni yana bir eshigi bor. Bu yoqdan mo'jazgina hovliga chiqsa bo'ladi. Uyimizda shunaqa oppoq remont qilingan, faqatgina mebellaringlarni olib kelib bemalol kirib yashasanglar bo'ladi. Tepani o'zida to'rtta xona bor. Zinadan ko'tarilishimiz bilan o'ng tomonda ikkita xona, chap tomonda ikkita xona. Xonalarimiz katta-katta, yorug' va keng. Xonalardan спальня hamda bolalar xonasi, undan tashqari mehmonlar kutadigan zal sifatida foydalansanglar ham bo'ladi. Uyning boshlang'ich narxini 190 ming dollar deb baholashmoqda. Albatta, sizlar uchun kelishiladigan hamda o'tib beradigan joylari bor. Uyimizni manzili Chilonzor Kattaqani mahallasida joylashgan bo'lib, ushbu kottejimiz 2 sotix, 6 xona, ikkita санузел dan iborat. Zinalardan pastga tushishimiz bilan kattagina 100 metr kvadratni tashkil etadigan yerto'lasi bor. Bu yerga istagan narsangizni sig'dirishingiz mumkin. Yerto'lani ikki tarafidan kirish va chiqishi bor. Yanada to'liqroq ma'lumot olish uchun ushbu raqamlarimizga qo'ng'iroq qiling.